Yo'q, o'zi kimga ishonish kerak, nimalar bo'lyapti degan savollarni qayta-qayta o'zingga yo'llab javob topa olmaydigan pallada yashayotgandekmiz. Ayniqsa ko'cha-ko'ydan ko'p taomlanadigan, taom xarid qiladigan, ovqatlanadigan insonlarning ba'zan ko'ngli xijil bo'lib qoladi go'sht xarid qilayotganda va go'shtli taom iste'mol qilayotganda, bu halolmi deb. Ayniqsa navbatdagi lavhani ko'rgandan keyin yana bir karra mana shu masalada o'ylab ko'rishga to'g'ri keladi. Namangan viloyatida, demak, shahar markazidagi axlatxonalarning biriga 10 bosh eshakning suyaklari tashlangan. Uning go'shtlari qayerda, nima qilindi degan savol ko'pchilikni o'ylantirgani rost va aslida u eshaklar, demak, Namangan viloyati 3 tumanda so'yilgani aniqlandi. Xo'sh, bu holat qanday sodir bo'lgan? Va izohlanishicha ushbu go'shtlar hayvonot bog'iga olib borilgan emish. Molni suyagi bo'lganda mayli edi, lekin molni suyagi emas, bu eshakni suyagi. Ijtimoiy tarmoqlarda 16-oktyabr kuni xuddi mana shu chiqindi qutisiga eshak go'shtining qoldiqlarini tashlab ketganlik haqida video tarqaldi. Biz esa ushbu holat yuzasidan batafsil ma'lumot olishga harakat qildik. Holat shu kuni tungi soat 12:00 roy bergan. 15 kun avval shu kabi chiqindi qutisiga 10 bosh eshakning tana qismidagi suyaklar tashlab ketilgan. Lekin navbatdagi holatning yakuni qo'lga tushishi bilan yakunlandi va eshak go'shti qoldiqlari tana qismlarini chiqindi qutisiga tashlagan odam Ichki ishlar boshqarmasi, viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish markazi xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Ma'lum bo'lishicha, ushbu hayvon Namangan shahriga qo'shni Uch tumanida so'yilgan va qoldiqlari shahar hududiga olib kelib tashlangan. Namangan musaffo iqlim sanitar tozalovchi xonasi tomonidan xizmat ko'rsatilayotgan holatda ishchi xodimlar bir necha marotaba viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasiga noma'lum shaxslar tomonidan eshak go'shtlari qoldiqlarini tashlab ketilayotganligi to'g'risida murojaatlar qilishgan. Kuni kecha 16-oktyabr kuni ham xuddi shu holatda murojaat bo'ldi. Noma'lum shaxslar tomonidan Bobirshoh ko'chasidagi chiqindi konteyneriga eshak go'shti qoldiqlari tashlab ketilganligi to'g'risida murojaat qilishgan. Ushbu holat bo'yicha viloyat boshqarma boshlig'i o'rinbosari hamda korxonani mas'ul xodimlari zudlik bilan voqea joyiga borishgan hamda ichki ishlar va milliy gvardiya xodimlariga xabar berilgan. O'sha fuqaroni shaxsiga oydinlik kiritish maqsadida holat bo'yicha surishtiruv ishlari olib borilganda ushbu fuqaro 3 tumanida yashovchi fuqaro bo'lib, ular tomonidan ushbu huquqbuzarlik sodir etilganligi aniqlandi. Bundan tashqari, biz shaharning sanitariya ozodaligiga ziyon yetkazganlik va hayvonlarga shafqatsizlarcha munosabatda bo'lganlik to'g'risida ham huquqbuzarliklar sodir etilganligi ko'zda tutilgan. Bizga berilgan ma'lumotlar bo'yicha aynan eshak go'shti qoldiqlari faqatgina suyaklari kelgan xolos-da. Xo'p, go'sht qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Bu bo'yicha albatta viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Surishtiruv natijalari bo'yicha berilgan rasmiy munosabatni kutib qolamiz. O'sha munosabat asosida biz ham o'z munosabatimizni bildirib o'tamiz. Aytib o'tilgandek, eshakning go'shti nima maqsadda ishlatilayotgani haqida hech kimning xabari yo'q. Dastlabki ma'lumotlarga asoslanadigan bo'lsak, go'sht hayvonot bog'idagi hayvonlarga beriladigan bo'lgan, lekin aniq ma'lumotlar ichki ishlar organi tomonidan o'tkazilayotgan tergovdan so'ng ma'lum bo'ladi. Jamshid Ahmadaliyev, Rasulbek Zokirjanov, Markaziy studiya.